Bismillah, alhamdulillah, ve salatu vesselamu ala Resulullah. Savol. Hozirgi kunda ko'pchilik yoshlar o'rtasida tarqalgan narsalardan biri. Yoshlar ko'rsatkich va o'rta barmog'ini shaytonni shohidek qilib ko'rsatib suratga tushishlari, shunaqangi ishoralar qilishliklari. Haqiqatda mana bu bizga g'arbni fikriy g'azotidan kirib kelgan narsa. Bu inson suratga tushyapti. Suratga tushayotganda shu qiliq qilishlikni go'yoki bir ma'nosi bo'lsa ekan, ana shu uchun bir qilyapti desangiz-da, odamlar qiziq. Ya'ni bir suratga tushayotganda nima ma'ni bor shundan? Bir ma'ni bo'lishi kerak-ku, qorni to'yadimi shunaqa qilsa, yoki bir chanqoq qonadimi, yoki bir biror joyda yozilganmiki, bir qonun bormiki, suratga tushishingda shunaqa qilmasang, qamayman seni, do'pposlayman degan. Hech vaqo yo'q. Insonlarga shu odat bo'lib qolgan xolos. G'arbdan shu darajada ta'sirlanganki, shu kinosini ko'rganidan, o'shalarda yo'lini bir chiroyli deb o'ylaganidan rasm tushdi degancha qo'li o'ziga bo'ysunmagan holda ichidan shayton uni qimirlatveradi. Hali boshidan chiqaradi, hali orqasidan chiqaradi, mana shunaqa qilib ikki bir ishorani qilib barmog'i bilan yurib shunaqa qilib rasmga tushadi. Aslida o'ylashi mumkin kimdir, ha endi shu narsalar ham gunoh bo'ladimi deb. Shu narsalarni shar'iy qilish savob bo'ladimi? Uni zidda gunoh bo'ladi. Shar'iy qilish savob bo'ladi deganim mana namozda o'tirganda sunnat. Inson ashhadu alla ilaha illalloh deganda qo'lini ko'tarib ishora qiladi. To'g'rimi? Bir barmog'ini ko'tarib ishora qiladi. Mana shu bir barmog'ini ko'tarib ishora qilgan paytda bu ajr katta ajr, ajr bo'lganda ham. Rasululloh sallam sunnatlari va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozdan tashqarida ham qiladilar buni. Hajjatul vadoda Rasululloh da'vat qildilar. Da'vatdan keyin Allohumma hal ballagt Allohumma fashhad deb ko'rsatkich barmoqlarini samoga ko'tardilar. Allohumma yetkizdim men. Sen guvoh bo'lgin deb ko'rsatkich barmoqlarini tavhidga ishora qilib samoga ko'tardilar. Demak, faqat namozga xos emas mana. Namozdan tashqarida ham qilinadi. Xuddi shuningdek, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir sahobini ko'rib qoladi. Bu sahobi ikkita barmog'ini ko'tarib mana shunday qilib duo qilayotgan bo'ladi. Ya'ni o'ng qo'lini ko'rsatkich barmog'ini va chap qo'lini ko'rsatkich barmog'ini Allohga qaratib ishora qilib ko'tarib duo qilyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda oldiga borib turib, "Vahid, vahid" dedilar. "Bittasini ko'tar, bittasini ko'tar" dedilar. Ikkita qo'ldikini bo'lsa ham, ikkita qo'lniki bo'lsa ham, bitta barmoqni ko'tar. Ikkita barmoqni ko'tarma dedilar. Demak, oddiy bir ishoralar ham shariatda ibodatmikan? Ana shuni noshar'iy qilish gunoh bo'ladi. Noshar'iy qilishlik gunoh bo'ladi. Ishora bo'lsa ham. Bu ishoradan ko'p gap chiqadi. Ishora bilan inson mushrik bo'lishi mumkin. Ishora bilan inson mu'min bo'lishi mumkin. Buning dalili Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir chuvri ayoldan so'raydilar. Aynalloh, Alloh qayerda dedilar. Bu ishora qiladi, osmonda deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda atiqa fa innaha mu'mina. Ozod qil, mu'mina ekan bu dedilar. Ishora bilan iymon bilinyapti. Xuddi shuningdek agar Alloh nechta desa bir insonga qarab, og'zidan hech qanaqa gap chiqmagan bilan qo'li bilan shu ikkini ko'rsatsa, tamom mushrik bo'ladi shu joyida, dindan chiqadi. Inson ishora bilan mu'min bo'lyapti, ishora bilan kofir bo'lyapti. Xuddi shuning uchun mana bu narsaga yengil qaralinmaydi. Xususan bu nasroniylardan kirib kelgan e'tiqodlardan va bu bir shaytonning ham ramzi deyiladi. Shuning uchun mana masonlarda qanday bir belgilari, emblemalariga qaralsa, mana shu narsa turadi. Bu shaytonning ramzi bu, shaytonning shohasi. Bu majuslar e'tiqodi bu. Yaratuvchi ikkita deyishlik. Yaxshilikda ilohi, yomonlikda ilohi bor deyishlik. Shuning uchun shaytonning ramzi bu deyiladi. Bu narsadan ogohlantirish kerak. Unaqa qilib inson nima qilganini bilmay, bir tagida bir ma'no-matrosi yo'q bo'lgan narsa yoki insonga bir foyda bo'lmagan narsani behudaga qilib dinini zoya qilmaslik kerak. Allohu a'lam.